To'ytepada ishimiz nihoyasiga yetdi. Мойка, рабочий zona, gaz plitani joyi, mangal, рабочий zona, ikkita qozon и рабочий zonalari bir xil qilib. Qiziqqanlar bo'lsa, личка ga yoki telefon nomer bor: 4 429 60 80. Mana, kech bo'lganda tugadi hozirgina. Mana bu yoqdan ko'rinishi. Mana. Har tomondan bir xil, bu yoqdan ham ham, bu yoqdan ham shunday holatda. Ketasini to'xtatib oldi. Рабочий zonalar, bunday joylari ayollar xohlagan ideya bo'ldi. Mana, mana рабочий zonasi G shaklda hammasi. Keyingi manzil Qoraxitoy.